Alaykum kanal ishqibozlari, YouTube chorva ishqibozlari, mana ot o'nlarlar video syomkasini boshladik. Xudo xohlasa, birma-bir video syomka qilib ketdik. Somon pris nechi pul ekan aka? 13 ming so'm. Moshchi? O'rni nima, yer yong'oqmi? Yer 55. Yer yong'oq 55. Ajriqchi? Ajriq 40. Ajriq bedachi aka? Bedalar 45, 50. 45 ga 50 ming so'm. Kecha o'tgan haftadan ko'ra serob. Assalomu alaykum. Charchamasizlar. Keling aka, assalomu alaykum. Tuzimsiz? O'tlar nima bo'lyapti endi? Bo'lyapti, sekin sekin eplayapti. Moshmi bu? Mosh. Nechi puldan bu? 40 ming so'm. Ha? Yana bu hafta ham yozaveramiz. Yangidan yangi. Ha, 40 Do'st ming. dushman ko'ryapti. Rossiya ko'radi. 40 ming so'm. 40 ming so'm. 60 ming so'm. 60 ming berdi. 50 ming so'm. 50 ming so'm. Nari o'timiz bor, 30 ming so'm. 30 ming so'm pichamiz. Marhamat territoriyasiga dastavka bor. Dastavka qilib beriladi. Somon 11 ming so'm. Somon 11 ming so'm. Telefon nomerlarini ayting. 93lik 93lik 004 004 76 76 98. 98. Bozor darvozasidan to'g'ri kirgan uylarda Navesti biqinidagi joy. Kelaverasizlar. Kelib bemalol mana shu bola mana shu yerda xizmat ko'rsatyapti. Kelib, ko'rib, talashib olaverasizlar. Nodirbek aka, somon pris nechi pul bo'lib ketdi? 11 ming sotilyapti. 11 ming so'm sotildi. Bedachi, assalomu alaykum. Ibrohim aka, 55 ming, 40 ming. 55 ming, 40 ming. Bu 55. 55 yonida 40. Yonidagi 40 ming so'm. Somon 11 mingdan. Telefon nomerini ayting endi. Qopini 20 ming olib borib beradi. 77 lik o'di bilan. 073 073 25 25 09. 09. Nodirbek akamiz nomeriga aloqaga chiqarasiz. So'mka. Jarayonlar. Rustam tog'a, zerikmang. Usta hormang. Somon pris nechi pul? 12 ming bo'lyapti. 12 ming so'm. Tiniq ekanda. Assalomu alaykum. Rangi Bedachi? Beda 60 ming so'm. Beda 60 ming so'm. Beda. Pichanlar ham bor. Picha moldan bor 37 mingdan beryapti. 37 mingdan. Beda aralashgani bor 36 mingdan beryapti. Beda aralashgan pichan. Bu qo'lda baylanganmi? Yo'q, traktorda baylangan. Traktorni 36 ming so'mdan beradi. 60 ming so'm. 60 ming so'm beda pris. Kalelinga biz 12 dastavka ham qilib beramiz shu 60. 12 ming so'm. Marhamat bo'ylab qilib beravering. Nima qilib? Bitta kalendan nechta odam ko'radi? Kanalni orasini dastavka qilib beraman. Undan yog'i kelishamiz. Ha, kanal. Marhamat bo'ylab siz u soyda bo'yigacha haydash Ha. kerak edi. Ketish bo'lsa aql qimmatga Bu yoq Quvonch chegarasigacha haydash kerak. Kanalni orasi. Kelishaveramiz. Dastavka qilib beriladi. Bo'ldi. Endi u ham endi oladigan odam 10 ta odam 10 ta olganga dastavka qilib bermaydi hech kim. Shunaqa. Bitta haja bitta laboda bo'lsa, yo beda, yo somon, yo aralashtirib dastavkasini qilib berilaveradi. Holatiga qarab bo'laveramiz. Telefon nomerini ayting. 93lik 93 lik o'di bilan. 691 691 77 99. 77 99. Ismingiz nima? Shohobiddin. Shahobiddin akamizga aloqaga chiqaverasizlar. Uch ko'cha. Topib beradi. Har qanaqa o'tdan bo'lsa bor. Qanaqa o't turur kerak bo'lsa, silyos so'raganlarga silyos ham Silos ham bor. topib berilaveradi. O'zini ham bir videoga olib qo'ying. Bozor Master kanalidan keldi desanglar, yo'lda qilib yo'l kirasini ham tushib berib dastavkasini qilib berishadi, xudo xohlasa. Behijolat musofirda aka ukalarimiz bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar, sinaqda o'tlar. Marhamat, o'zimizni mana kanalidagi Dastavkaga labolar. dastavkalarimizga labolarimiz ham bor. Labon nomeri yo'q, faqat tunikanniki turibdi. Ha, o'zini 168 labo. Любой labo turidagi xizmat, faqat mol yuklanmaydi. mol qo'yish Nomerni ayting. 90 91lik. 473 173 73 73 72 raqamiga aloqaga chiqarasizlar. Постоянный labo xizmati bor. Charchamasdan. Nechi puldan ekan bular? 10 mingdan. Beda pris nechi puldan ekan aka? Ja mehr berib chekkada o'tiribsiz-ku. 55 ming so'm kam bor, a? Dehqonchilikmi, tirikchilikmi? Dehqonchilik 55 ming so'm kam bor. Ajriq ham sizdanmi? Sotib oldim aka. Nechi puldan sotdingiz? Ha? 45 dan 45 ming so'mdan ajriq puli sotib oldi. 55 ming so'mdan beryapmiz. Siz chiqmaysiz. Bog'li nechi pul? 5 ming. 5 ming so'm. Dehqonchilik. Serobmi? Telefon nomeri ayting. 95lik o'di bu. 106 106 03 29. 03 29. Dehqonchilik. Behijolat aloqaga chiqaverasizlar. Bog'li desanglar bog'li, press desanglar press. O'zida labo bor. Dastavkalarni qilib beraveradi. Olib sotar emas, чисто dehqonchilik. O't bozorlarimiz ham tugab qoldi. Bugun juda kechroq chiqib qolibmiz bozorga. Qo'ldan kelgancha video syomkalar qilishga harakat qildik. Kimga o'tlar qiziq bo'lsa, aytib o'tirgan nomerlarga aloqaga chiqib, Bozor Master kanaliga obuna bo'lib qo'yish esinglardan chiqmasin. Kanalimiz rivoji uchun bittadan like bosib qo'yasizlar. Kanalga obuna bo'lib.